sizningcha qanday odam umuman boy bo'lolmaydi qanday odam boy bo'lolmaydi isrofchi odam hech qachon boy bo'lolmaydi lekin nima desa bo'ladi kibrli odam boy bo'lolmaydi u boy bo'lsa ham baxt saodatga erisha olmaydi man boylik deganda baxtni nazarda tutaman chunki eng katta boylik bu baxt chunki pulni topsangiz bo'ladi baxtni topolmaysiz mana hozir qancha boy insonlar bor baxtsiz insonlar ular boylikka erishgan na oilasi bor parokanda bo'lib ketgan ikki uch martalab uylangan farzandlari sarson sargardon bo'lgan otasi uni oq ok qilgan yuz ko'rmas bo'lgan o'zini ota onasi buni oq ok qilgan bunaqangi boylikdan ko'ra baxt saodatga erishgan ma'qulroq deb o'ylayman